Eldikaning Kaliforniyada barcha narsasi, gullab yashnayotgan biznesi, doimo qo'llab-quvvatlashga tayyor hamda yordamini ayamaydigan sevuvchi oilasi bor edi. Buning uchun u ko'p ishlardi. U erta yoshida mehnat qilib, tinmasdan o'qib, o'sib borardi. Lekin barchasi bir lahzada o'zgardi. Eldika Krajnik 1969-yilning 8-iyun kuni Vengriyaning Miskolc shahrida dunyoga keladi. Bu mamlakatning 4-chi eng katta shahri bo'lib, poytaxt Budapeshtdan 200 km masofada joylashgan. Eldikaning onasi kosmetologiya sohasida ishlagan bo'lib, qizi ham uning ortidan borib, kosmetologlik kasbini egalladi. Hali 20 yoshga to'lmagan bo'lsa-da, sohada muvaffaqiyatli odimlab borardi. Eldika kosmetologiya sohasini yaxshi tushunardi va shuning uchun zamondan orqada qolmaslik maqsadida yangi-yangi nimalarnidir o'rganishga harakat qilardi. Mijozlar ham Eldikani yaxshi kosmetolog deb bilishar, qiz ham o'z navbatida hech qachon ishsiz qolmasligini tushunardi. Shu bois ham 1992-yili 23 yoshli Eldika katta tavakkalchilikka qo'l uradi. Birgina chemadan va cho'ntagida $50 pul bilan AQShga ko'chib ketadi. U quyoshli Kaliforniyaga yetib keladi. Oilasi, yaqinlari va do'stlarini tashlab, urf-odati, tili, madaniyati tamomila boshqacha bo'lgan mamlakatga ko'chib o'tish qiyin edi. Biroq qizning tushkunlikka tushishga vaqt ham yo'q edi. Ish topib, kosmetolog bo'lish uchun litsenziya olishi lozim edi. Oradan hech qancha vaqt o'tmasdan qiz nufuzli Marriott Spa mehmonxonasining eng yaxshi kosmetologiga aylanadi. U barchasi o'ziga bog'liqligini bilib, mijozlar uzilmasligi uchun qo'lidan kelgan barcha ishlarni qilardi. Bu borada qizning atrofidagi odamlar ko'proq rol o'ynardi. Kirishuvchan, xarizmatik qiz uchun do'stlar orttirish qiyin ish emasdi. Aynan ushbu sifatlari qizning oila qurishiga sabab bo'ladi. Ranilo Stil qizdan 2 yosh katta edi va ular 1996-yilda oila qurishadi. 2 yildan so'ng esa juftlik Kiano ismli o'g'il farzand ko'radilar. Juftlik bir-birini va albatta farzandlarini yaxshi ko'rardi. Eldika va Ranila Kiano uchun barcha narsaga tayyor edilar. Eldika o'z kasbi tufayli shuhrat og'ushida sarmast edi. 2002-yilga kelib, u o'z go'zallik salonini ochib, uni Vengriya kosmetikasi deb oddiy nom bilan ataydi. Yillar o'tib, Kiano oliygohga qabul qilinadi. Bu orada Eldikaning onasi ham AQShga ko'chib o'tadi. Biroq afsuski, unda dementsiya kasalligi rivojlanib ketadi. Natijada Ranila qaynonasiga g'amxo'rlikni o'z zimmasiga oladi. Bu paytda qiz ishda yoki dam olishda bo'lardi. Eldika 2018-yilning 8-may kuni kosmetologiya sohasida ilg'or texnologiyalarni olib kelish uchun Vengriyaga boradi. U bir haftadan so'ng qaytib kelib, yangi texnologiyani amalda qo'llash ishtiyoqida harakat qiladi. Lekin uning bu rejasi amalga oshmaydi. 2018-yilning 15-may kuni kunduzgi soat 1:00 biroz o'tib, qutqaruv xizmatiga ko'plab qo'ng'iroqlar bo'ladi. Qo'ng'iroq qilganlar Endikaning spa saloni joylashgan binoda yong'in yoki portlash sodir bo'lgani haqida gapirardi. Qutqaruv xizmati tez orada yetib keladi, ammo bino jiddiy alanga ichida edi. O't o'chirish xizmat xodimlari nafaqat yonayotgan binodan, balki qo'shni uylardagi odamlarni ham evakuatsiya qilishga shoshilishadi. Ko'chaning narigi tarafidagi bolalar bog'chasi ham shular jumlasidan edi. 100 nafardan ziyod bolalar xavfsiz joyga o'tkaziladi. Aksariyat odamlar esa o'zlari binolardan yugurib chiqib, holatni video hamda foto tasvirlarga qayd qilishga intilishadi. Biroq nima hodisa sodir bo'lganini hech kim aniq bilmasdi. Faqat portlash ovozi eshitilgan va atrofga bino parchalari uchib tushib, hamma yoqni tutun qoplab olgandi. Kimdir fayerverk tovushini eshitdim desa, boshqa birov gaz quvuri yorilib ketgan yoki zilzila sodir bo'lgan deb hisoblardi. Biroq portlash kuchi hududni chinakamiga larzaga keltirgandi.
Elzika ishlayotgan binoning yarmi yer bilan bitta bo'lib ketgandi. Har yoqda oynalar sanag'i yotar, avtomobillardagi signalizatsiyalar ishlab ketgan va atrofni quyuq tutun qoplagandi. Hodisa joyiga o't o'chirish xizmati, politsiya, tez yordam va hatto portlagichlarni zararsizlantiruvchi mutaxassislar ham yetib kelishadi. Lekin hech kim yana nima sodir bo'lishini bilmasdi. Albatta, voqea joyiga jurnalistlar ham yetib kelishadi. Avval tinch va osoyishta bo'lgan ushbu hududni birpasda tartibsizlik qamrab olgandi. Odamlar qo'rquv ichida qoladi. Sababi hech kim yuz bergan hodisa sababini tushuna olmayotgandi. Mabodo yana bir portlash sodir bo'lsa-chi degan fikrdagilar ham yo'q emasdi. Jurnalistlar hodisa haqida reportaj tayyorlashar, lekin hali o'zlari ham yong'in sababi haqida aniq ma'lumotga ega emasdilar. Binoga qandaydir ish bilan kelgan odamlarning yaqinlari ular bilan bog'lanishga harakat qilishardi. Eldikaning yaqinlari, tanishlari ham unga qo'ng'iroq qilib xabarlar yozishadi, lekin u javob bermaydi. Hech qanday javob bo'lmagach, Ranila ayolining saloniga boradi. Lekin ofitserlar aniq bir ma'lumotni ayta olisha olmaydi. Bu borada voqeadan jabrlanganlar haqida ma'lumot aniqlanadi. Bir kishi tutundan dimiqib qolgan bo'lsa, ikki nafar ayol, onasi va qizi kuchli kuyish jarohatlariga qaramasdan g'ishtli binoning katta teshigi orqali ko'chaga chiqib olishgandi. Ularning har ikkisi qon va changga belangan, sochlariga oyna siniqlari yopishgan, tanalarining ayrim joylari jiddiy jarohat olgandi. Natijada ular shifoxonaga olib borilib, kerakli tibbiy yordam ko'rsatiladi va operatsiya qilinadi. Lekin bino ichida yana kimdir bor yo'qligi va ularning ahvoli qanday ekanligini hech kim bilmasdi. Qutqaruv xizmati xodimlari ichkariga kirishganda bir kishi halok bo'lganligini aniqlashadi. Ular vafot etgan inson tanasi har yoqqa sochilib yotganini ko'rishadi. Lekin o'sha paytda halok bo'lgan odam shaxsini aniqlashning iloji yo'q edi. Surishtiruv olib borgan mutaxassislar portlash sodir bo'lgani va uning markazi Eldikaga qarashli spa saloni stoliga ishora qilardi. Ziyon ko'lami katta bo'lsa-da, Federal qidiruv byurosi hamda politsiya buning jamiyatga xavfi yo'q deb hisoblashadi. Shu bilan birga tezroq chora ko'rish lozim edi. Sababi ko'chada o'ldirishga tayyor portlatuvchi xavfli shaxs izg'ib yurgandi. Ismi oshkor etilmayotgan, ammo hodisa vaqtida Eldika salonida bo'lgan ona-bola nimani ko'rishganligini so'zlab berishadi. Eldika endigina Vengriyadan qaytib kelgan, yordamchilari bo'lsa-da, ayol yo'qligida salon ishlamagan. O'sha paytda salonda ona-boladan tashqari hech kim bo'lmagan. Ular salonning doimiy mijozlari edi. Kosmetik muolajalardan so'ng onasi chiqish eshigi oldidagi stol oldiga xizmat haqini to'lash uchun keladi. Qiz esa ichish uchun nimadir olmoqchi bo'ladi. Ayolning aytishicha, Eldika boshqa qutilar bilan yotgan qog'oz qutini oladi. U ko'proq oyoq kiyim qutisini eslatib yuborsa-da, uncha keng emasdi. Ayolning keyingi eslagan narsasi bu Eldika qutini ochganda yorqin va ko'zni qamashtiruvchi chiroq o'chib yongani edi. So'ng kuchli ovoz eshitilib, issiq to'lqin seziladi. Kuchli to'lqin ayolni polga uloqtiradi. Shu payt u sinayotgan oynalar ovozini ham eshitadi. Salonni bir zumda qorong'ulik o'z bag'riga olib, ichkarini tutun va chang qoplaydi. Qiz onasini vayronalar ichidan chiqarib, devordagi teshik orqali xavfsiz joyga olib o'tadi. Afsuski, oyna siniqlari tufayli ayolning bir ko'zini saqlab qolishning iloji bo'lmaydi. Shunga qaramasdan ular tirik qolishgani va tashqariga chiqib olishganidan xursand edilar. Shundan so'ng ular Eldikani boshqa ko'rishmaydi. Keyinchalik esa politsiya jo'natma pochta orqali jo'natilganini aniqlaydi. Shunday bo'lganda jo'natma egasining iziga tushish mumkin edi. Lekin hali hech kim uni kim yasaganligi va qanday kimyoviy moddalar qo'shilganini bilmasdi. Buning uchun muhim dalillarni to'plash va ularni kvantika laboratoriyasiga yuborish lozim edi. Tez orada politsiya portlashdan halok bo'lgan yagona odam Eldika ekanligini tasdiqlaydi.
Shu bois politsiya zudlik bilan uning yaqinlari va oila a'zolari bilan birma-bir gaplashib chiqishadi. Biroq kutilmaganda bir narsani aniqlashadi. Ildika va Ranila bir-biriga yaxshi munosabatda bo'lishgan. Ranila barcha ishda ayolini qo'llab-quvvatlab, bemor qaynonasiga g'amxo'rlik qilgan bo'lsa-da, juftlik anchadan buyon bir-biri bilan yaqin munosabatda bo'lmagandi. Ya'ni ular hali ham nikohda bo'lishiga qaramay, Ildika boshqa erkak bilan uchrashib yurgan. Bundan Ranila ham xabardor edi. Ildika eri bilan qanday qilib bunday kelishuvga erishgani haqida og'iz ochishni istamasdi. Lekin o'zining ishqiy sarguzashtlari haqida dugonalariga jon-jon deb so'zlab berardi. Lekin dugonalari uni so'nggi bir necha yil davomida kamida 5 erkak bilan uchrashganini bilishardi. Yaqin-yaqinda esa u Sakramentolik erkak bilan uchrashishni boshlagandi. Surishtiruv uchun bu juda muhim edi. Chunki portlashni aynan ulardan biri sodir etgan bo'lishi mumkin. Tergovchilarda ko'plab savollar tug'iladi. Ehtimol Ranila ayolining xiyonatini ko'tara olmagandir. Shu bois politsiyachilar uning uyiga tintuv o'tkazish uchun kelishadi. Ofitserlar uydagi har bir mayda detalni o'rganishadi. Ular laboratoriyada o'rganish uchun barcha gadjetlarni vaqtincha musodara qilib, uydan bir necha qutida buyumlarni olib chiqishadi. Lekin hech qanday dalil yoki erkakning xatti-harakati Ranilaning o'ch olgan bo'lishiga ishora qilmasdi. U o'g'lining onasi, qachonlardir yaxshi ko'rgan va hurmat qilgan ayoli vahshiylarcha o'ldirilganidan afsuslanardi. Eng achinarlisi, Eldikaning boshqa shtatda tahsil olayotgan o'g'li hamda uning Vengriyada yashayotgan akasi bo'lib o'tgan hodisa haqida yaqinlardan eshitishmaydi, balki yangiliklar dastur orqali bilishadi. Chunki Federal qidiruv byurosi agentlari oiladagi barcha gadjetlarni o'rganish uchun olib ketishgandi. Otasi va buvisi hamda sherif idorasi bilan bog'lana olmagan Eldikaning o'g'li mahalliy shifoxonalarga qo'ng'iroq qilib chiqadi. Oxir-oqibat Federal qidiruv byurosi agentlari unga onasi tutundan dimiqib vafot etgani haqida ma'lum qiladilar. U bunga ishona olmaydi va o'zini yomon his qiladi. Bu paytda jurnalistlar oilaga tegishli uyda o'tkazilayotgan tintuv ishlarini yoritib borishadi. Tergovchilar ham bu paytda vafotidan oldin Ildikaning kim bilan gaplashgani va ayolning o'sha kungi borgan yo'nalishlarini o'rganish bilan band edilar. Ular ayolga ziyon yetkazishi mumkin bo'lgan shaxsni qidirishadi. Tergovchilar Ildika Vengriyadan qaytgani kuni aeroportdagi kuzatuv kameralari yozib olgan tasvirlarni ko'rib chiqishadi. Chunki u bir o'zi uchib kelmagan bo'lishi ham mumkin edi. Lekin Ildika aeroportda bir erkak bilan gaplashadi. Katta ehtimol bilan u ayol bilan birga uchib kelmagandi. Sababi erkakning jomadoni yo'q edi. Bundan tashqari Ildika San-Fransisko aeroportida almashadi. U yerda esa boshqa erkak bilan tasvirga tushib qoladi. Endi esa tergovchilar nishonida 2 nafar erkak bo'lib, ammo ularning ismi ma'lum emasdi. Natijada politsiyachilar Ildikaning barcha do'stlari, xodimlari va hamkasblarini o'rganishadi. Chunki portlash ham aynan ayolga tegishli salonda sodir bo'lgandi. Biroq kimdir Ildika saloni egalaridan biri, 59 yoshli Steven Bill raketalar tayyorlashga qiziqishini aytib qoladi. Erkakning ushbu hobbisidan barcha yaqinlari xabardor edi. Biroq bu tergovchilar e'tiborini ham tortadi. Ammo Steven muloqotga ochiq bo'lib, uyi va garajni tintuv qilishga ruxsat beradi. Haqiqatan ham uning uyidan qo'lbola raketalari va ularni tayyorlashda ishlatiladigan kimyoviy moddalar topiladi. Politsiyachilarni u tayyorlagan raketalar hamda erkakning portlovchi moddalar borasidagi bilimi qiziqtirib qoladi. Ammo u tergovchilarga raketa tayyorlash yoqishini, ammo hech qachon bomba yasamaganini aytadi. Agar shunday bo'lganda u mutlaqo boshqa moddalar hamda ko'proq bilimlarni talab qilardi. U shuningdek, fireworklar yasash bilan ham shug'ullangani hamda 11 sentyabr voqealaridan so'ng esa bu ishni tashlaganini aytadi. Ofitserlar shuningdek, qanday qilib uning kosmetolog bo'lmay turib, salon biznesiga qiziqib qolganini so'rashadi. Steven esa Ildika bilan 2016 yilda tanishib qolgani,
Eldika bilan tanishuvga qadar bir necha yil yolg'iz yashaganini ma'lum qiladi. 29 yil birga yashagan ayoli 2008-yilda pankreatit tufayli vafot etgandi. Shu bois ham Eldika bilan tanishuv ishqiy munosabatlarga aylanib ketishiga hech qanday to'siq yo'q edi. Stivenning gaplariga ko'ra, ular bir yil davomida uchrashishadi. Erkak Eldikaga o'z spa salon yo'nalishida biznesini ochishga ham yordam beradi. Munosabatlarga dars ketishidan oldin ular birgalikda Portugaliyaga sayohat qilishadi. O'sha yerda Steven ayol xulqidagi o'zgarishlarni sezib qoladi. Eldika telefon parolini o'zgartirib, kim bilandir faol tarzda yozishardi. Steven o'zgarishlar sababini so'raganda, ayol boshqa erkaklar bilan uchrashishni istayotganini aytadi. Steven bundan xursand bo'lmaydi, ammo tushunadi. Oqibatda u ham boshqa ayol Valerli bilan uchrasha boshlaydi. Shunday bo'lsa-da, Steven va Eldika biznes hamkorlikni va do'stlik munosabatlarini uzishmaydi. Bundan tashqari, tergovchilar ayol hayotini chuqurroq o'rganishadi. Politsiya Eldikaning birgina Steven va Sakramentolik erkak bilan uchrashmaganini aniqlashadi. Portlash sodir bo'lgan kuni spa salonga kelgan guvohning aytishicha, uzun bo'yli, siyrak sochli erkakning Eldikaning ofisdan chiqib kelganini ko'rgan. Politsiya uni topadi. U o'sha kuni Eldika bilan birga tushlik qilishi lozim edi. Aynan u Eldikani San Francisco aeroportida almashgach, Los Angelesdagi aeroportda kutib olgandi. O'sha tunni ular birga o'tkazishgan. Lekin u ayolni unchalik yaxshi bilmasdi. Ular atigi bir hafta avval kazinoda tanishib qolishgandi. Shu bois ham erkakda Eldikani o'ldirish uchun sabab yo'q edi deyish mumkin. Shunday bo'lsa-da, uni so'roq qilib uyda tintuv o'tkazishadi. Politsiya shuningdek San Francisco aeroportidagi erkakni ham aniqlaydi. Uni Lazla Ruba deb atashardi. Lazla Eldika bilan Vengriyaga borgan va unga qadar ham uchrashib turishgandi. Erkak Sakramentoda yashardi va portlash kuni spa saloni yoniga yaqin yo'lamaganini ham isbotlaydi. Shu tariqa politsiya Eldika uchrashgan erkaklarni birma-bir gumonlanuvchilar ro'yxatidan o'chiradi. Chunki ular yechimga olib bormayotgandi. Federal qidiruv byurosining kvantik laboratoriyasi mutaxassislari portlash joyidan topilgan 300 dan ortiq buyumlar va ularning bo'laklarini o'rganishadi. Ular orasida 9 voltlik batareyaning ustki qavati ham bor edi. Uning ichki qismi esa butunlay yo'q bo'lib ketgandi. Ya'ni Eldika ochgan karton quti ichida ochilishi bilan ishlab ketadigan mexanizm bo'lgan. U aynan ushbu batareyka yordamida boshqarilgan. Ayol qutini ochganda mexanizm ham ishlab ketgan. Uni qanday ishlashni bilmaydigan odam bunday portlatkichni yasay olmasligi aniq edi. Biroq uni yasashda ishlatiladigan qismlarni qurilish yoki istalgan xo'jalik mollari do'konidan sotib olsa bo'lardi. Faqatgina ayni vaqtida ishga tushadigan o'lim mexanizmini birlashtirishni bilsa bo'ldi edi. Ronila, Steven hamda boshqalarning ta'kidlashicha, Eldikani juda yomon ko'rgan bir kishi bo'lgan. U erkak kishi emasdi, ammo bu yerda ham erkaksiz ish bitmaydi. 2015-yili Eldika allaqanday Gabar Papa bilan munosabatda bo'ladi. Biroq uning ayoli Elizabet nimadandir shubhalanib erini kuzata boshlaydi va erini Eldikaning salonidan topib oladi. Bu holatdan noqulaylik yuzaga keladi. Oqibatda Gabar ayoliga Eldika bilan munosabatlarni uzishini va'da qiladi. Biroq 2017-yilga kelib, Eldika Gabar bilan yana bog'lanadi. Shundan so'ng Elizabet yanada faolroq harakat qilishga kirishadi. U Eldika va Ranila bilan bog'lanib, eri bilan o'zi tushgan suratlarni yuboradi. Shu orqali Eldikani Gabardan sovutmoqchi bo'ladi. Raniladan esa ayolini nazorat qilishni so'raydi. Albatta, Elizabet Ranila hamda Eldika o'rtasidagi kelishuvdan bexabar edi. Biroq shunda ham Eldika orqaga chekinmaydi. 2018-yil aprel oyida, ya'ni portlash sodir bo'lishidan bir oy oldin, Elizabet Ranila bilan yana bog'lanib, ayoliga ta'sir o'tkazishini so'raydi. Ranila hech nima qila olmaydi, ammo shunchaki raqibasi yo'lini to'sib qo'yishni taklif qiladi. Eldika ta'kidlaganidek, ortga chekinishni istamaydi. Bu insoniylikka xos bo'lmasa-da, portlash Elizabet uchun qo'l kelardi.
Elizabetova Gabar politsiya uchastkasiga olib kelinganda, ayolning Eldikani ko'rarga ko'zi bo'lmaganini tan oladi. Biroq ular o'z uylari va telefonlarida tintuv o'tkazishga qarshilik qilishmaydi. Bu ko'p narsani va'da qilsa-da, soxta is tomon boshlardi. Elizabetda Eldikadan qutulish uchun sabab bo'lsa-da, portlagich yasash uchun imkoniyat ham, yetarlicha bilimi ham yo'q edi. Kimni o'rganishmasin, aylanib ham, o'rgilib ham politsiya nishoni portlagich yasay olish bilimiga ega yagona insonga qaratilaveradi. Steven Bill. Erkakda arzirli sabab bo'lganmi yoki uni ham gumondorlar ro'yxatidan o'chirib tashlash mumkinmi degan maqsadda detektivlar Stivenning o'tmishini o'rganishadi. Aniqlanishicha, Steven avval biznes konsultant bo'lib ishlagan. Lekin qurg'oshindan zaharlangani va qandaydir kasallik paydo bo'lgani bois anchadan buyon nogironlik nafaqasini olib kelgan. Ushbu kasallik natijasida inson so'zlash qobiliyatini yo'qotishi yoki so'zlari eshitilmasligi mumkin. Ayrim holatlarda o'qish, yozish yoki sanash qobiliyatidan ham mahrum bo'lib qoladi. Steven o'zini shuningdek aktyorlik faoliyatida ham sinab ko'radi. Bir qancha spektakllarda muvaffaqiyatli rollarni ijro ham qiladi. Ya'ni ishlay olmasdi, ammo qaysidir ma'noda rollarni o'ynay olardi. Tergovchilar Eldikani uchratganda Steven 8 yil davomida yolg'iz yashaganini aniqlashadi. Uning ayoli Kristina esa pankreatitdan vafot etganini bilishadi. Lekin aslida unday emasdi. 2008-yilning fevralida Steven va uning ayoli mebellarni joylashtirayotib, og'ir stolni zinadan pastga tushirishadi. Shu payt Kristina yiqilib tushadi. Bundan tashqari ayolni zinaning pastki qismida og'ir stol bosib qoladi. Ustiga-ustak Steven ham Kristina ustiga tushadi. Ayol son va tos suyagi jarohati bilan shifoxonaga yotkiziladi. Keyingi bir necha hafta davomida goh ayolni shifoxonadan chiqarishadi, goh asoratlari tufayli yana qaytarib shifoxonaga olib kelishadi. Ayoli vafot etganda esa Steven bundan tushkunlikka tushadi. Biroq bu holat uni tibbiyot xodimlariga yordam berishni rad etishiga sabab bo'lmaydi. Masalan, u ayolning kasallik tarixi haqida shifokorlarga ma'lumot beradi. Lekin ayoli yiqilganda o'zi ham o'sha yerda bo'lgani haqida politsiyaga aytmagandi. Kristinaning o'zi esa hammaga baxtsiz hodisa bo'lgani haqida aytardi. Lekin tekshiruv chog'ida ayolning organizmida yuqori miqdorda qo'rg'oshin moddasi borligi aniqlanadi. Mutaxassislar ham ayol o'limining yagona sababini aniqlay olmaydilar. Keyinchalik Stivenning aytishicha, uyning avvalgi egasi baliq tutish uchun xo'rak tayyorlash bilan shug'ullangan bo'lib, qo'rg'oshindan faol ravishda foydalangan. Go'yo Stivenning o'zi ham qo'rg'oshindan zaharlanganini aytadi. Natijada unda kasallik paydo bo'lgan. Ammo politsiya shuni aniqlaydiki, Steven ayolining vafotidan 6 oy avval qandaydir dori sotib oladi va yana Kristinaning vafotidan 6 hafta oldin u ayolini sug'urta qildiradi. Biroq sug'urta kompaniyasi tovon puli to'lashdan bosh tortadi. Natijada Steven kompaniyani sudga beradi. Sud esa erkakning tarafini olib, 2010-yilda Stevenga $550,000 tovon puli undirib beradi. Tergovchilar Stivenning o'tmishini o'rganish barobarida portlovchi modda yasashda ishlatiladigan moddalar sotadigan do'konlarni ham birma-bir o'rganib chiqishadi. Ular qaysi do'konlar tarmog'ida 9 voltlik batareya sotilishini ham yaxshi bilishardi. Natijada portlashdan bir hafta oldin Steven do'konlar tarmog'iga qarashli do'kon yonidagi bankomatdan naqd pul yechgan oydinlashadi. Do'kondagi kuzatuv kamerasi yozuvlarini o'rganib, Stivenning 8-may kuni aynan shunday batareyka sotib olganini ko'rishadi. Batareyka uchun to'lovni esa naqd pulda amalga oshiradi. Keyin qo'shni do'konga kirib, xuddi portlagich olingan quti o'lchamidagi karton qutini sotib oladi. Bu tasodif bo'lishi mumkin emasdi. Eldikaning salonida kuzatuv kameralari ishlamagan bo'lsa-da, ofitserlar salon yonidagi boshqa kameralardagi tasvirlarni o'rganib, Stivenning mashinasiga o'xshash avtomobilning salondan bir kvartal narida parkovkaga to'xtaganini aniqlashadi. Biroq sudda uni ayblash uchun bular kamlik qilardi. Shu sababli ofitserlar Eldikadan so'ng Steven uchrasha boshlagan ayol
Valeriy bilan muloqot qilishadi. Bu paytga qadar Steven uning qo'lini so'ragan bo'lib, endi Valeriy uning ayoliga aylangandi. Avvaliga Valeriy uning eri qotil bo'lishi mumkinligi haqida o'ylagisi ham kelmaydi. Agar Steven o'z qilmishi haqida kimgadir aytganda ham aynan Valeriy bo'lishi mumkin edi bu. Shu sababli ham detektivlar Stevenga qarshi topilgan barcha dalillarni ayolga ko'rsatib, qurbonning yaqinlari hodisa sabablarini bilishi lozimligini ta'kidlashadi. Qaysidir paytda Valeriyda ham Steven qotil emasmikin degan shubha paydo bo'ladi. Oxir-oqibat ayol rozi bo'ladi. Valeriy dam olish kunini Steven bilan Malibu'da o'tkazmoqchi bo'ladi. Federal qidiruv byurosi agentlari Valeriyga hamda mashinaga bir necha mikrofon o'rnatish evaziga Valeriy va Stevenning mehmonxona va boshqa xarajatlarini qoplashga rozi bo'lishadi. Biroq ularning bu rejasi amalga oshmaydi. Valeriy gapni bir necha marotaba Eldika va uning fojiaviy qismatiga burishga harakat qiladi. Ammo Steven shubhali hech narsa aytmaydi. Bu suhbatdan faqatgina Valeriy erining qotillikka aloqasi yo'qligiga ishonadi. Natijada politsiya hamda federal qidiruv byurosi agentlari qandaydir boshqa qo'shimcha dalillar topishdan umid uzib tavakkal qilishadi. 2019-yilning 3-mart kuni Steven hibsga olinadi. U oqibati inson o'limi bilan tugagan bino vayronagarchiligida ayblanadi. Boshqacha aytganda, erkak portlovchi moddalar yasashi ortidan bino portlashi va Eldikaning halok bo'lishida ayblanadi. Bu federal darajadagi ayblov edi. Unga o'lim yoki bir umrlik qamoq jazosi xavf solayotgandi. Biroq federal darajadagi ayblovda muddatidan ilgari ozod qilish imkoniyati yo'q edi. Stevenga Eldikaning o'limidan tashqari nogironlik bo'yicha nafaqa olishdagi firibgarlik bandi ham qo'shiladi. Chunki tekshiruvlar davomida erkakning kasallikka chalinmagani aniqlanadi. Bundan tashqari, politsiyachilar Stevenning ayoli Kristina o'limi bilan ham qiziqishadi. Ammo ushbu holatni ishga qo'sha olmaydilar. Politsiya Stevenning uyida yana tintuv o'tkazadi. Kriminalistlar uning mashinasini ham o'rganishadi. Mashinada esa portlash sodir bo'lgan joydan topilganga o'xshash kimyoviy moddalar topiladi. Agar Steven uni mashinada olib borgan bo'lsa, solishtirish mantiqan to'g'ri keladi. 2020-yil iyun oyida prokuror Stevenga o'lim jazosi tayinlanishidan ma'no yo'qligini e'lon qiladi. Steven ustidan sud ishi 2022-yilning iyunida boshlanadi. Biroq sud hay'ati a'zolari yakuniy bir qarorga kela olishmaydi. 9 kishi Stevenni aybdor deb hisoblaydi. Ammo 3 kishi aynan Steven Billning Eldikani o'ldirganiga ishonishmaydi. Biroq prokuratura ortga chekinmaydi. Natijada ikkinchi sud 2023-yil 29-iyun kuni boshlanadi. Qo'shimcha dalillar topa olmagan ayblovchilar portlashdagi vahshiylik va ayolning o'ldirilishi holatiga tayanishadi. Ayblovchilar sud hay'atiga uyushtirilgan portlash sahnasini namoyish etishadi. Bundan esa sud hay'ati a'zolari ham dahshatga tushishadi. 19-iyul kuni Steven aybdor deb topiladi. Lekin u o'z aybsizligini iddao qilib, apellyatsiya arizasini topshiradi. Ayblovchilarga ko'ra, barchasi 2018-yili Portugaliyaga uyushtirilgan safardan 2 oy avval, 2018-yilning martida boshlanadi. Steven va Eldika bir necha yil emas, balki ayoli vafotidan bir qancha muddat oldin o'zaro uchrashib yurishardi. Steven ayolni oilali bo'lib, boshqa hech kim bilan uchrashmaydi deb hisoblardi. Portugaliyada esa Steven Eldikaning venger tilida kim bilandir yozishayotganini sezib qoladi. Aslida u Lazla, ya'ni Eldika bilan San-Fransisko aeroportida uchrashgan erkak bilan yozishardi. Steven keyinroq tarjima qilish uchun ularning yozishmalarini suratga oladi. Shunday qilib u Eldika unga xiyonat qilayotganini aniqlaydi. O'zini kamsitilgan deb hisoblagan Steven hech nima demay ayol pozitsiyasini qabul qiladi. O'zi ham boshqa ayol bilan uchrasha boshlaydi. Steven buni xuddi boshqalar ko'zi uchun qilgandi. Steven hatto Valeriy bilan munosabatda bo'la turib ham Eldika bilan uchrashib yurardi. Biroq Portugaliyaga bo'lgan safar Stevenni oxir-oqibat kamsitadi. Shu bois ham u Eldika barchasiga javob berishi lozim deb hisoblaydi.
Eldika Vengriyaga ketganda esa Steven portlagich yasab uni salonga olib keladi. U qasos ilinjida bu ishi yana qanchalar inson hayotiga zomin bo'lishi mumkinligini o'ylamagandi ham. Shunday qilib sud Stevenga umrbodlik qamoq jazosini beradi. Jinoyat olami kanali orqali e'tiboringizga havola etilayotgan har bir hikoya hayotiy voqealarga asoslangan bo'lib, u dunyoning turli burchaklarida sodir etilgan qonundan tashqaridagi qilmishlar, jinoyatlar, ayanchli qismatlardan so'z ochadi. Biz ushbu hikoyalarni kimnidir jinoyatlarga chorlash maqsadida emas, aksincha, odamlar hushyorligini oshirish, har qanday jinoyatga jazoning muqarrarligini, noo'rin xatti-harakatlar yillar o'tsa-da fosh etilishini eslatish uchun taqdim etmoqdamiz. Ogoh bo'ling.